Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, chorva ishqibozlari, kanalimiz a'zolari. Shu videolarimizni boshlamasdan oldin bir likelarni bosib, chiroyli kommentlar bilan поддержка qilib, xudo xolasa manfaatli yaxshi video chiqarishga harakat etamiz. Qo'ldan kelgancha telefon nomerlarini ham olishga harakat etamiz. Bugun Shovot Pir mol bozorindamiz, hurmatli подписчик lar. Ana bola sigirlarni, sutdor sigirlarni, bo'g'oz sigirlarni, qisir sigirlarni narx navolarni so'rab o'tamiz. Qo'ldan kelgancha telefon nomerlarini ham olishga harakat etamiz. Sizlar shu поддержка qilib tursangizlar, xudo xolasa yaxshi-yaxshi videolarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Uyda sotiladigan, uyda boqilgan variantlarni, sotiladigan variantlarni chiqarib borishga ham harakat qilamiz. Ko'p odam hozir so'rab turibdi, o'jak topib ber, o'jak topib ber, simmental deb. Xudo xolasa chiqqanini shu kanalimizga qo'yamiz. Обязательно подписаться bo'lib qo'yinglar. Birinchilardan ko'rish nasib etadi, xudo xolasa. Подписаться bo'lib qo'ysangizlar, колокольчик dan bosib qo'yinglar. Qo'ygan videomiz birinchilardan bo'lib boradi shunda sizlarga. Asa videomizni boshlaymiz. Agar xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz. Olingan variantlardan, sotilgan variantlardan baholarni so'rab o'tib, telefon nomerlarini olib o'tib ketamiz. Usta, assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi mana bola? Necha so'm oldingiz? 22 million, ang. Birinchi bolasi o'xshaydi, ang. Bolasi kuchi. Ya. Suti ham yaxshi o'xshaydi, 22 million so'm olibdilar. Ajoyib, bino bolasi kuchi variant. Bolasini haydamay bir 4-5 oy boqsa, xudo xolasa, ana shuni motor tashlab ketadigan variantlar. Ha? Xorazm. Assalomu alaykum. Bugun 2 noyabr 2025 yil. Yana navbatdagi Haytek Naviasimizni yangi bozorda bugun topshirish kunimiz. Yana bu yoqda xolos oxirgi ishlarni topshiramiz bugun. Yana Haytek Navias yana boshqa bo'lib chiqdi. Стойка lar ham boshqacha. Yana ajoyib bo'lib chiqdi. Ham shunaqa. So'kchilarni qarang, mashalloh. Bolasi simmental gibrid o'xshaydi menimcha. Hozir so'rab o'tamiz. Necha so'm bo'ldi bu? 12 million. Necha so'm bo'ldi bu? Ikkisi bir so'm. Necha so'mdan bo'ldi? 23 million ikkisi bir so'm. Yo'q, sotib turganim yo'q, buni olamiz. Mana, assalomu alaykum. Mana, mashalloh. Bolasi kucha qachon? Qachon? Ko'paysinlar, ang. Nechanchi bolasi bu? Uchinchi bolasi. Moldan haybati ajoyib. Mesini zo'r variantlarni, hurmatli подписчик lar yana. Zo'rini boqaman deydiganlar bo'lsa, Ha? Hayvonot mol deyman. Ajoyib. Shu o'zimiz qadimgi mollardan, hurmatli подписчик lar. Birini boqaman, zo'rini boqaman, Messidan deydigan bo'lsangiz, ina sutlari ham bor, bolasi ham ajoyib narsa, ko'paysin. Nomerlar ham beramiz. Pisandli bayang kasal sog'am mavjud. Chotki, o'zini moli. Necha yedir suti bozongich? 12 15. 12 15. 12 sini pisandli berasizmi? Ha? 12 sini pisandli berasizmi? 15 ta o'tirmoqli. Yemini bersa beradi vam, to'g'rimi? Ova, yemini kim Ayting nomerini. Yazın. 97'lik Ava, 842 ava 80 81. 80 81. Pulni necha so'm deb tursin? 32 deb turibman. Bozor necha so'radi? Eng baland so'ragan ayting. 30 30 31 yarim. 30 31. 32 bir so'm hozir. Ova, 32 beraman. Bo'lish. Qaytib qo'ymaysizmi? Mashin puli deganni, доставка puli, xayri puli. Aytamiz. Qaytib berasang 32 million kelishib beradilar, hurmatli подписчик lar, bolasi ajoyib bino. Kanal. Xorazm. Mol ham ajoyib narsa. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu? 24 ming 24 ming so'm. Nechanchi bolasi? Ikkinchi basi. Ikkinchi bola. O'kitcha qachon? Qachon o'tgan kunda oldi. Ikki kunlikina. Bilan sochkasi ish topganmi? Ha, o'jagamdaz uni. Ha, o'jakamdimi? Garantiya o'rlab satib beraman. Hamma narsa pisandli. Sochkalar ishi 4 ham, to'g'rimi? Satib beraman. Yeyishi, ichishi, kasal, sog'i. Hammasidan javob. Ikkinchi bolasi deysizmi? O ikkinchi basi. Sutchi ozangech. Suti ozangacha 6-7 litr beradi. 6-7 litr. Ova endi Yeysan, hali endi ochilish bo'ladi, toza bo'lgan narsa bu. Pulini dedingiz buni? Pulini 24 so'm deyman, kelishamiz. Bozor necha so'radi eng narsa baland. Bu bozor 19,5 sotdi. 19, 19 yarim bitmaymi bu shunda? Yo'q, 19,5 bitmaydi. Ha, 20 da shunda. 20 mi deydi? 20 dan ashsa birlar. 20 da oshsan. Sifatli mollar qalani qaltirani ko'rsting. 20 ga bitaversin. Hurmatli podpисчиlar. Ha, ajoyib suti yo'nalishi bor ekan. Ajoyib narsalar, hurmatli podpисчиlar. Bino o'zi ham Messini ajoyib bor. Shunda telefon nomer aytamizmi qiziqqanlarga? Bo'ldi 77lik Ava, 706 ava 85 83. 85 83. Mol nerniki? Qo'shkuniki. Qo'shko'pirniki. Savdolashib, Satib beradi hamma. "Sen deydi, qaytib beraman" deb turibdilar. Uyda mol ko'p deydi. Aytgan variant. O'kitcha variantlaridan ham bor bolasi o'kitcha. Pulli o'kitchadan. Mana bom bom turadi ekan. Buncha so'm bu. Nechanchi bolasi ekan bu? Assalomu alaykum. Birinchi bolasi. Qachon rang bolasi? Havo qachon? Ko'paysinlar yana. Ichi bo'g'oz qisir, Qisir ekan. ichi qisir. Suti necha litr bor? Bir 5 litr yaqin bor. Ozongechang. Ozongech 5 litr. Pulini necha so'm aytdingiz buni? Pulini. 25 litr. 25 million so'm kelishlardan bozorcha so'rab turibdi eng narsa. 21 22 so'rab. 21 22. Telefon nomerini qoldiramizmi qiziqqanlar? Havo 99lik Havo 880 86 83. 83. Pisandliya berasiz. Pisandliya beraman. Yeb ichisham o'zi garantiya. Hurmatli podpисчиlar, telefonlashib savdolashaverasizlar. Biz telefon nomerlarini olib o'tib ketamiz, adresini so'rab o'tib ketamiz. Mana shved variantlarini Messini. Necha so'm ekan? Assalomu alaykum. 25. 25? Bolasi kucha qachon? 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 Ko'paysinlar-da. Sutini ichish ekan buni. Hurmatli sochkalari. Azon gech to'g'rimi? 6 litr ang. Mana azon gech 6 litr mol sal xo'rroq ekan. 25 million so'm xaltachalari ham ajoyib. Beradi 6 litrni o'ynab beradi mollar. Bolasi ham ichi bo'g'oz qisir buni. Ichi qisir. 3 oylik bu bolasi. Ha, 2 oylik bo'pti. Mana. Bolasi ham o'zi deymi? Bozor so'radim buni. Necha so'radi? 21. Nechanchi bolasi dedingizmi? Ikkinchi. Bu egasi ichi uchinchi bola. Telefon nomerini aytamiz bu qiziqqanlarga. 88. Ava, 161. ava 88. 361 88 89 ang. Yaxshi, sadasin bersin. Bolasi ikkinchi o'xshaydi buni ang. Assalomu alaykum. Mashalloh, bolasi ham ajoyib narsa ekan edim, pochka. Bu suniydan chiqqanmi bu? Yo, suniymi axir? Yo'q. Bolasi ham korpusi narsa ekan, hurmatli podpисчиlar. Hammasi bilan bir soat ko'rdik. Nechanchi bolasi ekan buni, og'a? 4-chi bolasi ang. Bol tortmang bir soat ko'rdik. Pulini necha so'rayapsiz buni? 30? Mana bu. Bir 10 litr berar bu. 7 litr beradi. Ajoyib yana sog' ko'rib turibdilar, hurmatli podpисчиlar. 600 litr suti bor ang. Bersangiz beradi. Ava, bular endi yesa beradi. Necha so'radingiz og'a? Yo'q, Xorazm. 1 million. Yo'q. 1 million qo'shaman. Rahmat, so'radim. Necha so'm usta? Necha so'radingiz? 21 ber. 21. Yo'q, ular. 21 million so'm. Ajoyib so'raldi lekin. Bering. Suniy o'z bu. Dişi normal nima dişi? Yanınıza tutma ağa. Bu vəcdi yaşırıb yasab olmasan bunu. Sen tattın ki yaptık oturtmam ben dişi. Yo'q, Usta, aqang telefon nomerini aytamiz bu qiziqqanlarga. Yo'q, shu. Sodasi pishadi, ang, xudo xolasa. Yaxshi og'a, sodasini bersin. Dişlər simental ənə bala variantlardan balası qaçar köpəkçilərdən. Mana ajoyib narsa. Etqonning o'zida bo'laram baland. Og'a, nechanchi bolasi ekan bu? Birinchi bola. Birinchi bolasi qacharang. Mana. Necha so'm aytdingiz buni? 45. 45. Bozor so'radimi? Necha so'radi? 35. 35 ang. 35 ga bermadingizmi uni? Necha bo'lsa bitadi bu? 40 bo'lsa bitadi ang. Telefon nomerini aytasizmi? Qiziqqanlar. Aytavering, ayting. Sotamiz, xudo xohlasa shu. Sotiladi ang, xudo xohlasa. Yana hurmatli подписчикlar, telefon nomerlarini ham so'rab turibmiz. Ko'p odam beradi, ko'p odam bermaydi. Bundan ham kichkina shveta gibrid menimcha bu. Usta tuzum ekanmi? Sotganlar ham ajoyib. Ana bola bu. Bolasi o'kitcha. Aytib o'tib keting, nechanchi bolasi? So'm birinchi bolasi. 30 million. Bolasi o'kitchang. Ichi bo'g'oz qisir, Qisir, qisir. qisirang. Cheti suti bozangich. 4-5 litr var. 4-5 litr. Bozor necha so'radi buni? Bozor 26. 26 ang. Telefon nomerini aytamizmi qiziqqanlar ham? Sotiladi ang, xudo xohlasa. Xudo xohlasa yetadi deb turibdi. Necha bo'pti bu? Yaxshi sotasin ber. Semental ana bola. Bolasi qacharmadi buni? Bolasi qachar ko'paysinlardan. Birinchi bolasimi? Birinchi bolasi. So'zkalar yo'q. 4 ham ishimi? Ichi bo'g'oz qisir. 2 oylik bo'g'oz. Bo'g'ozga javobmi? Tekshirilganmi? O'zida? Ikkinchi bo'g'oz endi. Hurmatli podpисчикlar, bolasi qachar ko'paysinlardan yana semental so'rab bilganlar uchun telefon nomerlarini ham olib o'tib ketamiz hozir. Necha so'm baho aytdingiz buni? 45. Bozor necha so'radi? 37, 38. 37, 38. Necha bo'lsa bitadi ya bu? 40. 40? Cheti suv ham ozongech. 6-7 litr? Boshini saqlab, kechgacha kelmaydi. Ha, azonda sog'iladi. Azonda sog'ilganda shu 6-7 litr sut olasizlar. Shu kechasidan keyin bolasi yuradi, to'g'rimi? Adres neda? Adres Cho'qqi ne? Tamosh tarafda. Tamosh tarafda. Telefon nomerini aytamizmi? Ova 90 437 Ova 77 85 77 85. 85. Dastlabki qilib bilasizlarmi buni? Ko'p odamlar ya ko'rmay turib savdo qiladi bilsangizlar. Ya Telegramdan videosini tasha, rasmini tasha deydi. Pitanakmi nodinglar buni? Ova, tanak. Pitanak. Ha, pitanaklari bilan yapti. No, dalada yurganmi ya bular? Otizda. Ha, ko'lda? Shunda 37 da bitmaymi bu? Yo'q, yo'q. 40. 38 da bitadimi? Ova. 38 da bitadimi? Ova bitadi. Ha, hurmatli 38 million so'mga beradi ekan. Telefon qilasizlar, savdolashasizlar, shundan ustida yana savdolashinglar. Iloji bo'lsa, iloji boricha arzonroq olinglar. Yaxshi uka, sadasini bersin. Hurmatli. Assalomu alaykum. Necha ekan bu? Assalomu alaykum. 24,5 bo'ldi. 24,5 million so'm sotildi. Assalomu alaykum. Yo'q qo'ydi. 24,5 million ham. Bolasi o'kitchami? Bir so'm to'lashmaydi. Messi dedim, zo'r qo'yasan, hurmatli do'stlar, ajoyib ish. Yillar chaqinasi qilmayapti. Bering, bering. Uring ey. Necha so'm bo'ldi og'a? 24,5 bo'ldi. Oldingizmi? Xayrni bersin iloyim. Ajoyib. Yana bolasi ko'paysin. Xayr bergi. Oh. Balog'ingizni chiqaring. Ajoyib narsa. Ha, o'z. O'jak bosmasin. O'jak kelmay yetib bermaydi. 2 kun bo'ldi. 24,5 bo'ldi, 2 kun bo'ldi tug'ilganlar dedi. Kim bo'ldi? Qancha xudo shukr emasan? Ha, men boshqaman, Xorazm. Xorazmdan. Xudo shukr brat emasman, va va. Xudo shukr emas. Yo'q. Xorazm. Oh, ina. Üstüne altında. 4 sen işi mi? Balasına o esselamu aleyküm. Ökütçe ina. Enesini muta kaldıraman degan variantlardan, doğru mu? Necha kunlik bu? Haftalik yine balası. Hurmatli ishlar. Balasi Rossiyada chiqib o'xshaydi buni, ang. Ay. Balasi Galishtinmi, Rossiyskimi, nima bu? Rossiyskiy poroda. Rossiyskiy poroda. Birinchi bolasimi, nechanchi bolasi bu? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Necha suti bor ozongich? 7 litr sutini pisandlar. 7 litr sutini pisandli berasiz. Kasal sog'i yeyish ichishi garantiya. Mol ajoyib, bolasi o'kitcha o'ynab. Puli necha so'm? Puli 23 so'm aytdim. 20 23 millionmi? Ha, kelasizlar. Uni arzon variant bu, ina. Bolasi o'kitcha, dim zo'r baho. Boqaman degan odamlar bo'lsa, bir ro'zgorni gullatadi bu 23 million so'm aytib, meni qaytib ham beraman deb. Kasal sog'i garantiya, hang. Garantiya. Uyda yana izi bor bularni. Telefon nomerini ayting. 88 Havo, 045 havo 0550. 0550. 18 ga bitami bu? Oshadi, og'a kelasizlar. Shunda 18 ga bitadi deb o'ylanib qoldilar. Telefonlashib savdolashaverasizlar, uyda izi bor deb turibdi. Bolasini qarang. Bemalol telefonlashib savdolashaverasizlar. Adres Shavatdamidi? Yaxshi, savdosini bersin. Xorazm, Xorazm. Buni 27. Necha so'm ekan bu? 27 million. 27 million so'm. Assalomu alaykum. Bolasi o'kitcha yana. Ikkicha bolasi. Ana ishi bo'g'oz qisib, Enasi 2 oy bo'ldi qochgani. aniq aqang. Aniq. Pisandli von taraflarni. Endi qo'ydik. Men doktorga ko'rsatmadim. Ha, shunda boyding aniq dedingiz. Endi men qo'yganim ha 2 oy bo'ldi doktorga ko'rsatib. Bolasi necha oylik buni? 3 oydan o'tdi. 3 oydan o'tgan hurmatli muxlislar, ichi 2 4 oy oylik bo'lmadi. bo'g'oz tekshirtirib ko'rib olasizlar. Suti necha litr buni ozongich? 7 litr. 7 litr suti bor ozongich. Mol pisandli. Puli necha so'm? 27 million. 27 million. 27 million. Kami bor. Kami bor. Necha so'm endi buni kami? Kelishamiz ish qilib. 20 ga bitami bu? Buni 24 ta so'rab turibdi. Ha. Bu bozor bu so'rayveradi. Biz ham endi so'rab o'tib ketamiz-da. Telefon nomerini aytamiz bu qiziqqanlar. 91lik. Avo, 432 avo 98 93. 98 93. Ichi novga qo'yilganmi? Ichi mesni. Mesni ham yo'q, ko'p odamlar ham sementalab qo'yadi-ku. Mana, ichi mesni. Mana bolasi 3,5 oylik, ichi 2 oylik bo'g'oz. Pulam 27 million so'm kelishib beradilar. 24 million so'mga berilmabdi. Shunda 24 ta beradilar. Bemalol telefonlashib savdolashaverasizlar. Soskalar ina 400 butun. Yaxshi ag'a, savdosini bersin. Podpishlar ina sut yo'nalishidan mesni yosh. Ajoyib bu. Bu yosh o'xshaydi balang. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. O'kitcha qachar bolasi. Qachar bolasi. Bolasi qachar ina. Ko'paysinlar ham. Ajoyib narsa, anasi dum zo'r. Puli necha so'm buni? 26 so'm. 26 million so'm. Suti necha azongech? Azongech, ang. Bormi sutdanmi? Bu sotildi ama. Bozor necha so'radi buni? 22. 22 23 soat tutdilar. 6-7 sut azongechi bor dedi. Bolasi ikkinchi bolasi qachar. Necha bo'lsa bitadi bu shunda. Ya telefon qilaversizlar, telefonda savdolashasiz. Telefon nomerlarini ayting. 88 Ova. 360 Ova. 04 55. 04 55. Izi bormi rang uyda? Ova, undan biri bor. Bu Hozir buni necha sotdingiz buni? Oh, mashalloh. 24 ta sotildi. Nechanchi bolasi bu? Birinchi bolasi. O'kitchi o'xshaydi bolasi. Qachar bolasi. Bolasi qo'sha birinchi bolasi. Necha yil suti boradi buni? Ha? 7 litr. Hop, брат ismi 7 litr. Kechirasiz ag'a, kechirasiz. Voy voy voy, ora ustanmi shu? Ova, ova. Buncha so'm berdingiz buni? Buni 24 ta berdi. 24 million so'm. Shunda bu ham 24 ta bitadi, hang. Ova. Bo'ldi, xudo xohlasa telefon qilarlar, keng. Hurmatli podpисчiklar, Hazrat sog'aman degan variantda yana. 32 so'mda baqa. Qisib berib, qisib berib sog'aman deydi-ku. Ova. Yellar ham ajoyib. 10 litr suti bor. 10 litr suti bormi? Aniq, aniq bor. Nechanchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi. Bolasi qachon bu? Ikkinchi bolasi. O'kitcha variant yana. Enasi ham zo'ri, bolasini ham zo'ri yana. Ha. 10 litr suti bor. 6 so'm aytgan. Ikkinchi bolasi dedingizmi? Ikkinchi bolasi dedingiz. Ikkinchi bolasi. Puli necha so'm pulni ayting. Puli 32 so'm. Bozor necha so'radi? 28 ga so'rab turibdilar. 28 ta bitami bu so'rasalar? Yo'q. Osham. To'ppa odam so'rab. O'sha odammi? O'sha odam soat tutdilar, shu to'ppa odam. Bergi odam. Berginmi? Ova, ana katta odam. Telefon nomeri shumi? Yana bir aytib o'tib keting. 88 360 04 55. Hurmatli podpисчiklar, telefonlashib savdolashaverasizlar. 10 litr sutini pisandli deb turibdilar. Bolasi o'kitcha, ikkinchi bolasi kelib ko'rib ustida savdolashinglar. Bilasizlar, videoda yo ulug' yo kichkina ko'rsanadi, shu ustida kelib savdolashgan yaxshi. Yana. Mol lekin ajoyib narsa, bahalom. Bir uyni, bir xo'jalikni gullatadi. Bolasini ham gullatadi, o'zini ham. Lekin sotildi. Shu nomerga telefon qilib, telefonlashib sadolashaverasizlar. Bemalol. Mana. Necha so'm bo'ladimi? 22 million so'm mana. Ajoyib. 6 million so'mmi? Qisirbang. So'ymaka. Zang. Mana 7, 16 million so'm ajoyib. Yetganni necha so'm bo'ldi bu? 18 million. Bolasi o'kitcha qochar, ko'paysin. Savdo yaxshi o'tib turibdi, hurmatli bo'lib mollar bahosi rasmiy tashlagan. Ko'rib tursa, mollar arzonlagan. Hurmatli bo'lib qisir variantlardan et yo'nalishida, ya'ni so'yadilar to'ychilar uchun ko'p odam bilan qarab turibdi. Bemalol telefon nomerlarini ham olamiz, telefonlashib sadolashaverasizlar. Necha so'mda tus buni? 22. 22 million so'm. Doğganmi bu? Gündoğan. Bunda doğgan ichki qisir varianti. Bozor necha so'radi buni? 18. 18. Kiloga berilgan bu? Necha so'm berasiz kilo? 100 ming so'm bu. Hı? Yo'q, hey. 800 uni? 300 baho aytib berdingiz. 300 ham bu baho so'ramaydilar 100 million. Mana. Telefon nomerini ayting qiziqqanlarga. Telefon yo'q. Telefon yo'qmi? Yaxshi, so'rasin bersin. Mana qisir variantlar. Qisirmi bu? Ha, qisir. Ikki do'gan, assalomu alaykum. Ikki do'gan yana eskonda ajoyib. Orqalari yana. Puli necha so'm? 25. 25 million so'm. Kiloga berilgan bu. Gelsek Bozor necha so'radi? Bozor soat tutdi, kima hisob. Eng baland so'ragan ayting. 20dan oshib soat tutdi. 20 dan oshmang. So'yladan variant. Telefon nomerini aytasizmi? Bak şu satamiz hozir. Sotaladimi? Turibdi. Pul chiqibmi? Yaxshi, so'rasini bersin. Yana sotiladi deb turibdilar. Ajoyib yetganni o'zida ekan. Necha so'm ekan bu? Necha so'm bu? Yo'q. Ha, aka. Kerak menim oy. Bishlar har xil gap so'z bo'ladi bu yerda. Jo'naki. Buna bu yoqdan keldi. Birisini molini tushsang yurtni buzding deydi. Mana hozir mol ham tushirib qo'ymaydi. Usta necha so'm ekan bu? 23. 23 million so'm. Necha do'gan bu? 3 do'g'on. 3 do'gan. İşte. Usta necha so'm ekan bu? Saqlama. Malma 18 so'm. 18 million. Necha do'gan bu? Doğma. Surang zo'r o'yna. Do'ma variantlarda hurmatli подписчиlar. Bunaqa bir chiqqaning bir ko'rsin buni qip-qizil ajoyib narsaga e'tiborni o'zida. Kelishib beramiz. Kelishib bozor necha so'radim? 14 so'm. 14 million so'm so'rading. 14 ta olsa berasiz buni. 14 so'm beramiz. 14 o'zida bitmaymi? Kelishamiz. Kelishasang telefon nomerini ayting. Aytchilik. Ayting, axir so'raydilar buni. 97. Ova. 792 Ova. 1055. 1055. Telefon hozir to'y sezon, telefon qilib so'raydilar buni. Hozir kunda to'y bo'lib turibdi, xudo xolasa. Ko'p odam telefon qilib aytib turibdi, qisirlardan chiqar, qisirlardan chiqar deb. Hurmatli podpисчиlar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Xato va kamchiliklar bo'lmasa uzr so'rab qo'yamiz. Qo'ldan kelguncha harakat qildik, videoni yaxshiroq qilib olishga. Xato va kamchiliklar bo'lmasa uzr so'rab qo'yamiz. Shu podдержка tursangizlar, xudo xolasa yana izini chiqarib qo'yaveramiz.